Nur der Künstler kann den Menschen nach dieser Katastrophe das Gespür für ihre Freiheit zurückgeben. Indem ihr euch frei macht, macht ihr die Welt frei. Hech qachon ortga qarama nomli epik dramada Sharqiy Germaniyalik yosh rassom Kurt hayoti hikoya qilinadi. Oilasi qotillik qurboniga aylangan ijodkor rassomchilikdan panoh topadi. U natsistlar vayron qilgan va kommunizm zulmi hukmron bo'lgan mamlakat hayotini tasvirga singdiradi. Glaub mir, stimmt alles nicht, was ich da gemalt habe. Oskar sovrindori, kino ustasi Florian Henkel von Donnersmarkka ko'ra, diktatura san'atni bo'ysundirishni istaydi. Chunki ong va ruhni o'zgartirishga qodir. Diktaturaga bo'ysungan san'at san'at emas, deydi rejissyor. Muallif oilasining o'tmishi bilan bog'liq tajribasini bosh qahramon hayotiga singdirgan. Film uning kapitalistik g'arbga qochib o'tishi ham mashaqqatli bo'lganini yoritadi. The sudden freedom is something very scary. It's very messy. Qo'qqisdan kelgan ozodlik dahshatli bo'ladi. Betartib muhitga tushganday bo'lasan. Allaqanday yakdillik yoki seni nazorat qilib turadigan allakim yetishmayotgandek tuyulaveradi, deydi Fon Donnersmark. It is slavery. Dwa serduszka, cztery oczy. Ojoj. Pavel Pavlikovskiyning Sovuq urush nomli filmi ham Oskar mukofotiga nomzod. Ushbu asar Fon Donnersmark filmidagi kabi totalitar tuzumning inson ruhiyatini qullikka mahkum etish haqida. Voqealar kommunistik Polshada bo'lib o'tadi. Film qahramonlari qo'shiqchi Zula va Viktor mavjud tuzum iskanjasida qoladi. Ular ham 1960-yillarda G'arbiy Yevropaga qochishga qaror qiladi. Qochqinlarning G'arbda kamsitilishi ham filmda aks etgan. Tanqidchilarga ko'ra, Roma filmi nomzodlar guruhida yetakchi. Kinoasar 10 ta nominatsiya bo'yicha kurashadi. Alfonso Cuarón filmga 1970-yillardagi Mexikoning kundalik hayotini mavzu qilib tanlagan. Muallif o'rta sinf vakillarining shaxsiy xotiralaridan ilhom olgan. Irqiy va sinfiy bo'linish avjiga chiqqan davrni yoritgan. Cuarón filmni real voqelikka yaqinlashtirish maqsadida avval suratga tushmagan aktyorlardan foydalandi. Jumladan bosh rolni Yalitsa Aparitsio ijro etdi. U filmda mehnatkash va g'amxo'r xizmatkor Cleo obrazida namoyon bo'ladi. Aparitsio eng yaxshi ayol aktrisa nominatsiyasiga nomzod deb topilgan. Xizmatkorlar uy yumushlarida muhim rol o'ynasa-da tan olinmaydi. Rejissyor xizmatkor ham inson ekani, uning ham haq-huquqlari borligi, hurmatga loyiq ekanini ko'rsatdi, deydi Aparitsio. Guruhda yana 2 nomzod film Kapernaum va Do'kon o'g'rilari. Nadin Labakining Kapernaum filmida livanlik bolakay urush vayron qilgan dunyoga keltirgani uchun ota-onasini ayblaydi. Do'kon o'g'rilari filmining rejissyori Hirokazu Korida nochor oila hayoti misolida Yaponiyada mavjud bo'lgan qashshoqlik muammosini yoritgan. Qaysi film g'olib bo'lishidan qat'iy nazar, ularning barchasida muhabbat, ozodlik va haqgo'ylik, siyosiy zug'um va ijtimoiy tengsizlikka qarshi kurashadi. Penelope Pulu, Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.